Masala bo'shlar. Bitta bitta aytinglar, turib turib, hech uyalmasdan, tortinmasdan. Turing. Ism, familiyangizni ayting. Fayziyeva Dilorom. Fayzieva Dilorom. Dilorom. Arabsaroy mahallasi, Arabsaroy. Namunali ko'chasi. Ya'ni u mayli, ko'cha shart emas, opa. Ko'chani keyin qilaveramiz. Telefon nomeringizni ayting. Telefon raqam. Telefon nomeringizni bering, opa. 94lik 843 82 72. Masala ayting. Masalan ayting. Chorvachilikka kredit olmoqchi edim. Xo'p. Sog'im sigir qilmoqchi edim. Qaysi bank sizniki? Qancha kredit Turon olmoqchisiz? bank. Chorva kredit. Qancha olmoqchisiz? 17 million. Xo'sh, bank nima deyapti? Kafilimni tashlab berdim, hozir kafilim ko'rib bersalar bo'ladi. Beramiz. Necha foizdan beryapsiz u kishiga? 25%dan 3 yilga beramiz, aka. Ma'qulmi sizga? Biznesga birinchi qadam loyihasini qilib beramiz. Plastik tashlab berasiz. Ha, plastiklarni tashlab beramiz. Chorvani qayerdan olasiz? Shanba kuni bozorda olsalar kerak, o'zlari ham mol bozor chiqarlar chunki. Ha, o'zi o'tkazib olasizmi? Turmush o'rtog'ingizmi? Hujjat topshirdingizmi? Ha, topshirganman. Qancha vaqt ko'rib chiqasiz? 3 kun, aka, 3 kunda ko'rib chiqamiz. 3 kunda chiqarib olasizmi yo? Ha, chiqarib bilamiz, aka, chiqarib bilamiz. Turon bank.